Tarixda harbiy salohiyati bilan shuhrat qozongan xalqimiz xonliklar davriga kelganda shu salohiyatini butunlay yo'qotib bo'lgan edi. Xususan Qo'qon xonligi armiyasi Chorizm bosqini paytida shunchalik bir g'arib ko'rinishga kelgan ediki, hatto buni aytishga ham uyalasan kishi. Siyam armiya bo'ldimi? Chor Rossiyasi bosqini haqida so'z ketganda ularni balagordon qilib lug'atimizdagi barcha siylov so'zlarini ayamasdan qalashtirib tashlaymiz. Ha, bosqinchi bo'lgandan keyin bundan battariga ham loyiq. Ammo shu bosqinda o'zimizning aybimiz yo'qmi? Bor albatta, lekin negadir buni ko'pincha aylanib o'tamiz, iloj boricha tilga olmaymiz. Aytsak go'yo kimdir uyat yoki malomat qiladigandek. Yovqur ajdodlarimizdan o'tib kelgan mukammal askariy tartib amirlik va xonliklar davriga kelganda yana ham yuksalishi kerakmasmidi? Dar haqiqat shunday. Mantiqan qaralganda oradan o'tgan shuncha yillar davomida boshqa sohalar qatorida harbiylik ham rivojlanishi o'z zamonasiga mos bo'lishi kerak edi. Ammo zamon nafasini teran his etishi kerak bo'lgan xonu beklar o'zlarining ikir-chikir yumushlaridan ortmadi hisob. Natijada askariy tartib yuksalmadigina emas, aksincha shiddat bilan jarga qulab tushdi. Buni Qo'qon xonligi armiyasi misolida ham ko'rish mumkin. 1860-yilda Qo'qonliklarda aslini olganda muntazam, hatto bir ozgina bo'lsa ham oldindan tashkil etilgan qo'shin yo'q edi. Xonlikda tinchlikni saqlash va qal'a garnizoni uchun haq to'lanadigan ko'ngillilar xizmat qilardi. Urush vaqtida xizmatga qurol ko'tarib yurishga layoqatli bo'lgan barcha erkaklar chaqirilgan. Haydarbek Bobobekovning Qo'qon tarixi asaridan. Chorizm bosqini arafasida Markaziy Osiyoga kelib, barcha xonliklarni va amirlik hududini kezib chiqqan amerikalik tadqiqotchi, diplomat va sayyoh Yujin Skyler o'zining Turkiston asarida bu haqda shunday yozadi. Qo'qonning 12 ming kishilik qo'shini bo'lib, ancha sust, intizom yaxshi yo'lga qo'yilmagan, bir xil kiyingan va bir xil qurollangan ikkita askarni zo'rg'a uchratdim. Ba'zilarida kaltak yoki pilta miltiq bo'lsa, ko'plarida mahalliy so'yildan bo'lak hech vaqo yo'q. Zobitlar ulardan farqli ravishda kamar va shamshirlar buyruq qilish uchun kalta tayoqlarga ega. Bu hali hammasi emas. Zobitlar harbiy libosiga qadalgan tugmachalar ham turlicha bo'lib, bir qanchasi Yevropadan, ko'prog'i esa Rossiyadan keltirilgan. Sayyoh bu holdan taajjubga tushadi. Ichida shu ham armiya bo'ldimi degan bo'lsa, ajab emas. Bu tabiiydir. U butun Yevropa harbiy salohiyatidan yetarlicha xabardor bo'lgan kishi sifatida oddiy olomon to'dasini eslatib turadigan Qo'qon lashkarini armiya sifatida tan ololmasdi ham. Siyam armiya bo'ldimi? Bunday ibtidoiy ko'rinishdagi armiya bilan bosqinchiga qarshi qanday qilib kurashish mumkin? Kurashgan bilan g'alabaga erishib bo'larmidi? Lekin shunga qaramay, shu lashkar bilan Qo'qon xonligi qo'shini Oqmashda bo'lgan bir nechta janglarda g'alaba qozonganligi hayratlanarli albatta. Bu o'rinda askarlardagi vatanparvarlik tuyg'usi janglar taqdirini hal qilgan ko'rinadi. Buning boshqacha izohi yo'q. Qo'qon xonligining keyingi tarixi
turli guruhlar kurashidan iborat bo'ladi. Bu esa xonlikning Rossiya imperiyasi uchun tayyor o'ljaga aylanishiga olib keladi. Qattiq qarshilikka qaramay, Xo'jand egallanishi bilan Buxorodan uzilib qolgan Xudoyorxon 1868-yil Qo'qonni Rossiyaga qaram davlatga aylantiruvchi sulhni imzolashga majbur bo'ladi. 1876-yil Qo'qon xonligi davlat sifatida butunlay tugatildi. Muhammad Qodir Sobirovning tashkil topish, yuksalish va xotima maqolasidan. Siyam armiya bo'ldimi? Balki xonlar haramdan ortib lashkarni kuchaytirish yo'lida qayg'ursalar edi, ona vatanimiz uzoq davom etgan istibdodga tushib qolmagan bo'larmidi? Balki bek va amaldorlar xalqdan yig'ilgan soliq pulining bir qismini lashkar uchun sarflaganlarida bu muqaddas zamin bosqinchi oyoqlari ostida toptalmagan bo'larmidi? Balki davrining gapga yetar ziyolilari yoki xurofatdan xoli dindorlari bizda hech zamonda lashkar bunchalik ashinarli ko'rinishda bo'lmagan deb jar solsalar, o'sha xonu beklar harakatga tushib qolgan bo'larmidi? Balki buni ko'p marta takrorlash mumkin. Ammo endi bundan nima foyda? Tarix g'ildiragini ortga aylantirishning iloji yo'q. Tarixning achchiq haqiqati barchamizga saboq bo'lmog'i darkor.